طوبى لكم بمحبة الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله تبارك وتعالى hammamizga biz kirib kelgan Ramazon oyimiz barakali, muborak bo'lishligini o'zi muvaffaq aylasin. Alloh subhanahu va taolodan duo qilib so'raymiz. Ramazon oyiga kirar ekanmiz, qalbimiz xursandchilik bilan to'lib toshishligini, Ramazon oyini barcha yaxshiliklaridan, barakotlaridan bahramand bo'lishligimizni va bu oyni har bir kuni va har bir tunini ibodat uchun g'animat bilishligimizni Alloh tabaraka taolo o'zi muvaffaq qilsin. Ro'za tutishimiz uchun Alloh bizga o'zi kuch-quvvatni, shijoatni bersin. Jismimizda sog'lik bo'lishligini Alloh tabaraka taolo o'zi muvaffaq qilsin va Alloh dasturxonlarimizga o'zi fayzni, barakotlarni nozil qilsin. Endi boshqa oylarimizdagi inshaalloh Ramazon oyida ham diniy ma'rifiy suhbatlarimizni davom ettiramiz. Inshaalloh siz azizlarimizni duolarimiz bilan, agar takliflaringiz bo'ladigan bo'lsa, aynan qaysidir mavzuda umuman ro'ziga taalluqli bo'ladigan va bizni ko'proq uyg'otadigan, bizni ibodatga ko'proq undaydigan mavzular atrofida inshaalloh suhbatlarimizni o'tkazishlikka harakat qilamiz. Va bu narsada albatta tabiiyki biz hech qachon yolg'iz emasmiz. Bizni yozg'atib qo'ymaydigan masjidimizning boshqa xodimlari, imom domlalarimiz bilan birgalikda inshaalloh aynan yuqorida aytilgan kayfiyatda Ramazonni ko'tarinki ruhda o'tkazishlikka harakat qilamiz. Alloh taboraka va taolo bu oydan haqiqiy xursand bo'lishligimizni va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu kishini sahobalarini xursandchiliklaridek xursandchilik qalbimizda bo'lishligini va bu xursandchilik Robbimizga yo'liqqanimizda davomli bo'lishligini o'zi muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu va salam ala rasulillah. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz bizni Safina o'z kanali muxlislari, avvalambor kirib kelgan Ramazon oyi bilan barchalarni sidqidildan Safina o'z xodimlari nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ushbu oyni barakotlik, fayzlik, chiroyli holatda o'tishligini Alloh taolo hammalarimizga nasib qilsin. Alloh taolo bu oyni bizga rahmat, mag'firat oylari qilib tushirdi. Mana shu rahmat, mag'firat oylarini to'laligicha foydalanishligimizni, g'aflatda o'tib ketmasligini Alloh taolo hammalarimizga nasib qilsin. Mana inshaalloh siz azizlar bilan bu oyda boshqachangi shukuh bilan, boshqachangi kayfiyat bilan ko'rishmoqchimiz. Ajoyib o'ziga xos rejalar asosida sizlar bilan Safina o'z kanalida inshaalloh tez-tez bu oy ichida ko'rishib turish niyatlarimiz bor. Alloh taolo bizni ham chiroyli niyatlarimizga o'zi yetkizsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.